Ovozli video uchun uzun, jonli va tomoshabobton. Assalomu alaykum, aziz avtomobil ishqibozlari. Bugun biz sizlar bilan juda qiziqarli va kutilgan mashina 2026 Chevrolet Damas qaytdi haqida to'liq va batafsil gaplashamiz. Siz bu avtomobilni uzoq vaqtdan buyon kutgandingiz. Endi esa u yana yangicha ko'rinish va zamonaviy yondashuv bilan bizning bozorga kirib kelmoqda. Keling, birga ko'rib chiqamiz. Avvalo, Chevrolet Damas. Bu O'zbekiston yo'llarida juda muhim o'rin egallagan va ko'pchilikka tanish avtomobil. U an'anaviy ravishda juda ixcham, amaliy va tejamkor variant sifatida ma'lum bo'lgan. Aslida bu model ancha uzoq vaqtdan buyon ishlab chiqilmoqda va oldingi avlodlari asosan 8.8 litrli 38 ot kuchiga ega dvigatel bilan taklif qilingan bo'lib, oddiy 5 bosqichli mexanik uzatma qutisi bilan jihozlangan edi. Bu mashina shahar ichida tirbandlikda bemalol harakatlanadi va kichik biznes uchun juda qulay edi. Ayniqsa yuk va yo'lovchi tashish uchun moslangan variantlari bilan mashhur edi. Endi esa 2026 yil modeli haqida gapirganda, u juda ko'p yangiliklarni olib kelmoqda va bu juda katta qiziqish uyg'otmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda va avtomobil sharhlarida yangi Damas modeli ko'p ko'rsatildi va bu safar u yanada zamonaviy dizayn, ko'proq qulaylik va ruknli imkoniyatlar bilan taqdim etilmoqda. 2026 Chevrolet Damas hozircha rasmiy O'zbekiston bozorida to'liq e'lon qilingan bo'lmasa ham, ba'zi global manbalarda bu model 400 Passenger nomi bilan tanilgan va 7 tagacha yo'lovchini tashish imkoniyati borligi aytilmoqda. Bu esa uni faqat tijorat vositasi emas, balki katta oila yoki kichik biznes uchun ham ideal qiladi. Avtomobil dizayni haqida gapiradigan bo'lsak, yangi Damas eskisiga qaraganda yanada zamonaviyroq ko'rinadi. Oldingi versiyalar ancha sodda, amaliy shaklda bo'lsa, yangi model 2026 yilda salondagi qulayliklar, ergonomik boshqaruv elementi va kutilgan yuqori texnologiyalar bilan bezatilgan. Manbalarda aytilishicha, u 3 player, radio tizimi va boshqa kundalik qulayliklarga ega bo'ladi.